Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan hududlarning investitsiya va eksport salohiyatini oshirish, yangi eksport bozorlarini topish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatish maqsadida O'zbekistonning xorijdagi elchilari respublikaning shahar va tumanlariga biriktirilgan edi. Bu boradagi ishlarni yanada jonlantirish maqsadida joriy yilning 21-26 dekabr kunlari O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi va xorijdagi diplomatik vakolatxonalar delegatsiyasi favqulodda va muxtor elchilar boshchiligida Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'ldi. 21 dekabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Savdo-sanoat palatasi Qoraqalpog'iston Respublikasining investitsion va eksport salohiyati nomli ko'rgazma tashkil qilindi. Ko'rgazma doirasida Amudaryo tumani hokimi Sultonboy Yo'ldashev, O'zbekistonning Xitoy Xalq Respublikasidagi favqulodda va muxtor elchisi Baxtiyor Saidov, Italiyadagi favqulodda va muxtor elchisi Otabek Akbarov, Singapurdagi favqulodda va muxtor elchisi Qahramon Shokirovlar bilan uchrashdi. Uchrashuvlarda elchilarga Amudaryo tumanining investitsion va eksport salohiyati, tuman tadbirkorlari tomonidan ishlab chiqarilayotgan eksportbop mahsulotlar hamda tumanning investitsiyaviy jozibadorligi haqida batafsil ma'lumotlar berildi. 23 dekabr kuni O'zbekistonning Xitoy Xalq Respublikasidagi favqulodda va muxtor elchisi Baxtiyor Saidov, Italiyadagi favqulodda va muxtor elchisi Otabek Akbarov hamda Singapurdagi favqulodda va muxtor elchisi Qahramon Shokirovlar Amudaryo tumaniga tashrif buyurdi. Elchilar Amudaryo tumani hokimi Sultonboy Yo'ldashev tomonidan kutib olinib, tuman hokimligi majlislar zalida tomonlar ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilish davomida tumanning asosiy iqtisodiy ko'rsatkichlari, investitsion salohiyati, amalga oshirilayotgan hamda istiqbolli loyihalar to'g'risida taqdimot o'tkazilib, batafsil ma'lumot berildi. Jumladan, tumanda intensiv bog'lar tashkil qilish, zamonaviy issiqxonalar qurish, baliqchilik, terini va meva-sabzavotni qayta ishlash kabi loyihalarni amalga oshirish uchun mavjud sharoitlar o'rganilib, investorlarni jalb qilish istiqbollari muhokama qilindi. Shuningdek, elchilar tumanni rivojlantirish bo'yicha yetakchi davlatlar texnologiyalari hamda mutaxassislarni jalb qilish bo'yicha amaliy yordam berishini ta'kidlab, bu borada o'z tavsiyalarini berib o'tdi. Elchilar Amudaryo tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan meva-sabzavotni saqlash va qayta ishlash loyihasi doirasida qilinayotgan ishlar bilan tanishish maqsadida ushbu jamiyatga tashrif buyurdi. Yuqori martabali mehmonlar loyiha tashabbuskori Ozod Qurbonboyev bilan uchrashib, loyiha bo'yicha o'z tavsiyalarini berdi. Elchilar mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi Amudaryo Tex xorijiy korxonasiga tashrif buyurib, korxonaning faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Korxona rahbari Bozorboy Soporboyev tomonidan istiqlolda belgilangan loyihalar hamda amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Tashrif davomida O'zbekistonning xorijiy davlatlardagi elchilari bilan Amudaryo tumaniga investitsiya jalb qilish va hududning eksport salohiyatini oshirish bo'yicha muntazam aloqa o'rnatishi qayd etib o'tildi. Donishmandlar yurti tinchning o'zi tinch deb bekorga aytishmagan. Tinchlik, osoyishtalik hukm surgan joyda yuksalish, taraqqiyot bo'ladi. Mamlakat gullab-yashnaydi, odamlari tunlari bexavotir orom oladi, kunduzi ertagi kuniga ishonch bilan unumli mehnat qiladi. Bugungi globallashuv shiddat bilan kechayotgan murakkab sharoitda yaratgan bizga inom etgan osoyishta hayotni qadrlashimiz, ogoh va sergak, hushyor yashashimiz lozimligini unutmasligimiz darkor. Keyingi yillarda bu borada ichki ishlar organlarining jinoyatchilikka qarshi kurashida, huquqbuzarliklarning oldini olishga, jamoat tartibini saqlashida va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashida, aholining huquqiy ongi, savodxonligini oshirishga e'tibor qaratilayotganligi muhim ahamiyat kasb etmoqda. Natijada tizim xodimlarining xalq bilan hamkorligi kuchaydi. El-yurt tinchligiga rahna soluvchi va jamiyat rivojiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi holatlarga qarshi keng jamoatchilik bilan birgalikda kurash olib borishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining farmoyishiga ko'ra tumanimizda o'tkazilayotgan tozalash antiterror maxsus profilaktik tadbirlariga ham ovul va mahallalar yig'inlari raislari, keng jamoatchilik vakillari jalb qilingan. Ushbu tadbir boshlanishi oldidan tuman hokimi binosi oldida yig'ilish o'tkazildi va unda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Salomat Sariyev va tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosarlari hamda chegara hududda joylashgan 16 ta ovul va mahallalar raislari profilaktika inspektorlari qatnashdilar.
Yig'ilishda Salomat Sariyev ushbu tadbirni o'tkazishdan maqsad tuman xalqining tinch osoyishta hayoti bardavom bo'lishiga erishish, buningdek farovon kunlarga rahna solishga, yod g'oyalarni targ'ib etib, fuqarolarni, ayniqsa yoshlarni to'g'ri yo'ldan ozdirishga urinayotgan tuzoqdan asrash, shu aziz vatanimizni ko'z qorachiqday himoya qilishga rag'batlantirishdir, deya ta'kidladi. Shuningdek, yangi yil bayrami kunlari har qanday tartibsizliklar, huquqbuzarliklar kelib chiqishining oldini olish, odamlarimiz bayramni o'z uylarida, oilasi davrasida xush kayfiyatda qarshi olishiga erishish ekanligini ta'kidladi. Yig'ilishda belgilangan rejaga ko'ra 19-chi, 20-chi, 21-chi dekabr kunlarida chegara hududda joylashgan 16 ta ovul va mahallalarda tozalash tadbirlari o'tkazildi. Tadbirga jami 88 nafar xodimlar jalb qilindi. Tozalash tadbirlari davomida jinoyat sodir etishga moyilligi bo'lgan 11 nafar fuqarolar bilan yakka tartibda profilaktik suhbatlar olib borildi. Spirtli ichimlikka ruju qo'ygan 6 nafar shaxs aniqlanib, davolanishga jalb etildi. Aholi orasida noqonuniy tarzda ov qurollarini saqlash oqibatlari tushuntirilishi natijasida 1 nafar shaxs o'z xohishi bilan o'qotar qurolini ichki ishlar bo'limiga olib kelib topshirdi. 26 ta maktabda qorovullar tungi navbatchiligi nazorat qilinib, ular bilan profilaktik suhbatlar olib borildi. Avtomashinasida turli qoidabuzarlik holatlari aniqlanib, jarimaga tortilgan haydovchilardan belgilangan muddatda jarima to'lamay yurgan 26 nafariga choralar ko'rildi. Ya'ni avtomashinalar jarima maydonchasiga qo'yildi. Shuningdek, ma'muriy huquqbuzarlik sodir etib, sud qaroriga ko'ra jarima jazosi tayinlanib, to'lamay yurgan fuqarolar bilan profilaktik suhbatlar olib borildi. Ko'rilayotgan buningdek chora-tadbirlardan ko'zlangan maqsad xalqimizning tinch, farovon hayotini ta'minlashga qaratilgandir. 2020 yil 27 noyabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 147 sonli farmoyishining ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yilning 1 dekabr kunidan boshlab tumanda tozalash antiterror maxsus profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Bunda prezident archasi va yangi yil bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, shuningdek huquqbuzarlikning barvaqt oldini olish borasida profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilning 19-20-21 dekabr kunlari tumanimizda chegara hududlarda joylashgan mahallalarda, ya'ni 16 ta mahallalarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya, 9202 harbiy qism va profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda tumanimizda jinoyat qilishgan moyil shaxslar va spirtli ichimlikka ruju qo'ygan, muqaddam sudlangan shaxslar bilan yakka tartibda profilaktik suhbatlar olib borilmoqda. Natijada jinoyat sodir qilishini oldi olinmoqda. Bugungi kunda hududlarda mahalla va fuqarolar yig'inlarida keng turda targ'ibot va tashkilot ishlari olib borilmoqda. Shuningdek, kirib kelayotgan 2021 yil hammaga omadli va baxtli yil bo'lsin. Hammani bayram bilan chin yurakdan tabriklayman.